Speed to the city streets, we begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The obunachilar kanalimizga takror xush kelibsizlar xudo xohlasa bugun ba'zi bir yana bir yangiliklar bor edi bu yangiliklarni yetkazmasdan oldin kanalimizda yangi bo'lsalaring kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlikni unutmanglar va bundan tashqari azizlar mana shu yon tomondan menga vo wow, app va instagramdan ham to'g'ridan bog'lanishlaring mumkin albatta azizlar bugungi kunda bilasizlarki haqiqatdan juda yam bir hozirgi kunda murojaat qilayotgan insonlar ko'p ba'zi vaqtlar shu instagramdan ham bugungi kunda menga yozayotgan insonlarni ikki kun uch kunlab hali kutib qolayotgan insonlar ham bor ya'ni buning uchun sizlardan uzr so'rayman ya'ni oz inson bilan men muloqot qilayotganim yo'q ya'ni bir kishi yo ikki kishi yo ellik kishi yuz kishi inson bilan men muloqot qilayotganim yo'q kuniga kerak bo'lsa minglarcha insonlar bilan har kuni savol javoblar bo'layotganligi uchun shu hammaga ham yetisha olmayapman xudo xohlasa lekin biroz bir sabrli bo'lsalaring hammalaringga bitta bitta javob qo'limdan kelgancha harakat qilaman degan umiddaman de endi de azizlar bir asosiy bir maqsadga keladigan bo'lsak mana shu yevropada yurgan butun bir o'zbeklarimizga xudo xohlasa angliyaga turistik viza qilishni yo'lga qo'ydik xudo xohlasa olloh nasib qilsa buni e, bir ofisimiz ham alloh nasib qilsa yaqinda bir ochish niyatimiz bor shu e, polshada ochamiz degan umiddaman endi azizlar angliyaga kimlar ketishligi mumkin avvalo buni sizlarga bir tushuntirib o'taman ko'pchilik bu videoga tushunmasligi ham mumkin xudo e, xohlasa yana ham bir ko'proq bir ma'lumot oladi degan umiddaman inshaalloh buni ham telegramda nomini ham hozir sizlarga birozdan aytib o'taman eng asosiy narsa mana shu polshada yurgan yoki bo'lmasam shingen zonada yurgan butun bir va və o'zbek vatandoshlarimiz ishga kelib ishlab yurganlar uchun xudo xohlasa mana shu e, turistik viza qilib beramiz e, bular uchun avvalo polshada ishlab yurgan ham o'qib hamda bir ishlab yurgan studentlar ya'ni turistik viza olish imkoniyatlari bor birinchi shu talabalar bo'ladigan bo'lsa yevropada qonuniy ishlayotgan bo'lsa bu ya'ni ukalarimiz yoki akalarimiz bunga ya'ni imkoniyatlari bor turistik viza olishlikka asosiysi bu yerda ishlab yurgan yerlaringda dokumentlaring kerak bo'ladi va bundan tashqari yevropa id kartasi yoki viza muddati eng kamida bir olti oy bo'lishligi shart ya'ni bu angliya elchixonasiga bir xarajatlari ikki yuz ellik yevro xarajatlari bor azizlar bundan ham xabarlaring bo'lsin firma to'lovi ya'ni misol mana shu xizmat haqqi olti yuz dollar olinadi viza chiqmasa olti yuzni yarmi qaytarib beriladi bundan ham xabarlaring bo'lsin endi yani, mana shu nima ham ikki yuz ellik yevroi ham mana shuni ichida azizlar bundan ya'ni xabarlaring bo'lsin ya'ni to'liq ma'lumotni kaliforniya chiziqcha tm uz mana shu yon tomonga qo'yyapman mana shundan telegramda yozib shunday yozib поиск bersalaring xudo xohlasa o'sha yerda o'zi alohida bir javob beradigan yani, ukalarimiz bor inshaalloh mana shular javob beradi azizlar va bundan tashqari eng yana bir zo'r narsa sizlar uchun kanada vizasi kanada vizasini ham xudo xohlasa mana shu yevropada yurgan insonlar mana shu ishlab qonuniy ishlab yurgan ishchilar bo'lsin ya furachi aka ukalarimiz bo'lsin bularga ham xudo xohlasa bir yo'lga qo'ydik degan umiddaman endi buni kanada vizasini sizlarga men yuzdan yuz garantiya berolmayman chiqadi yoki chiqmaydi deyolmayman lekin mana shu yevropada qonuniy ishlab yurgan aka ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa mana shu uh, o'qib yurgan bo'lsa o'qish vizasida ham o'qib hamda ishlab yurgan yoki bo'lmasam ishga kelib mana shu yerda qonuniy bilinglarka noqonuniy ishlab yurgan firmasini tashlab boshqa bir yerlarga gollandiyaga germaniyaga shunga o'xshagan davlatlarga chiqib ketgan insonlar uchun bu bo'lmaydi angliya ham xuddi mana shunday kanada ham xuddi mana shunday shuning uchun ham agar e, qonuniy ishlab yurgan bo'lsa ancha vaqtdan beri ishlab yurgan aka ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa bir yerda turib qonuni ishlayotgan bo'lsa xudo xolasa mana shunday insonlarga ham kanadaga xudo xohlasa bir turistik viza qilib berishlik imkoniyatlarimiz hozircha bor endi buni turistik viza qancha vaqtga beriladi agar siz yevropada qonuni ishlab yurgan bo'lsangiz 1 yildan toyki 10 yilgacha yani imkoniyati bor kanadani ya'ni vizasini beradi turistik viza endi yani, albatta misol ko'pchilik borki hozirgi kunda mana shu noqonuniy yo'llar bilan katta pul evaziga borishyapti ya'ni yo'lini qilishib har qanday nima bo'lsa ham o'zini haligi o'limga otib bo'lsa ham insonlar boryapti ya'ni misol aytmoqchi bo'lganim shuki sizlarga mana shu ham bir imkoniyat albatta kimda kim qildiradigan kim bo'lsa yana mana shu telegram silkadan telegramda shunday yozib qidiradigan bo'lsalaring o'zi xudo xohlasa ukalar bor chiqishib sizlarga yuzda yuz har narsasini tushuntiradi buni ham albatta oldindan to'lovi bor yo'q emas buni uch ming dollar oldindan to'lovi bor Ha, agar misol agar siz ertaga yana viza hali qo'lingizga olmasdan oldin yana uch ming dollar to'lovini qilishlaring kerak bo'ladi xullas olti ming dollarga ya'ni ishlaring hal bo'ladi endi azizlar yana bir narsa borki bu yerda bashart endi atkaz bo'lib bu, qoladigan bo'lsa bilinglar mana shu firma ya'ni haqqini oladiki bundan ham xabarlaring bo'lsin ya'ni uch ming dollar qilgan xizmat haqlariga albatta xizmat haqlarini oladi kimda kim, kim yana qiziqadigan bo'lsa mana shu telegram ssilkadan kirib har turli ma'lumotlarni olsalaring bo'ladi to'liq ma'lumotlarni xudo xohlasa mana shu silkadagi ukalarimiz inshaalloh beradi degan umiddaman ho'p bugungi sizlarga yetkazib qo'yadigan ma'lumotlarim mana shu edi azizlar xudo xohlasa agar menga to'g'ridan bir bog'lanmoqchi bo'ladigan insonlar bo'lsa yana mana shu vo wow appdan va instagramdan menga to'g'ridan ham chiqishlaring mumkin qo'limdan kelgancha men ham mana shu kanadaga angliyaga ketmoqchi bo'lgan aka ukalarimizga turist bo'lib bormoqchi bo'lgan albatta aka ukalarimizga xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yordamchi bo'laman degan umiddaman hammalaringdan alloh rozi bo'lsin keyingi videolarda ko'rishguncha allohni panohiga sog' salomat bo'linglar